Shohruxjon. Men yana 10 minut kutaman. Kelsangiz keling, kelmasangiz men ketaman. Urusgan farqi yo'q. BMWda nakazat qilaman. Boshqa farqi yo'q. Tizimsiz 2-poyga. Demak, boshladik. Assalomu alaykum, qalaysizlar? Doniyor kecha o'ynadik. O'sha bugun M8 BMW. Ha, yo'q, BMW boshqacha. Anda Lambo bu safar ko'ramiz. Nima bo'ladi? Nima bo'ladi? Shuni kelishib olaylik. Bitta zaezd qilamiz yoki ikkita zaezd qilamiz. Boriladi, qaytiladi. Boriladi, biletni olib qaytiladi. Toshkentga qarab. Yutqizgan nima bo'ladi? Yutqizgan nima bo'ladi? Yutqizgan hech bola bo'lmaydi. Xullas qaranglar, bizda sportni vaziyat. O'zbekistonda Mercedes BMW temasida meni yutqizgandim. Undan keyin Porsche va Lamborghini Huracan tema bo'ldi. Unda men yutdim Porsche bilan. Endi 3-inchisi. Bu menimcha oxirgisi, ha? Bu Yash bilan tema yopiladi. Ha, tema yopiladi. Hozir yopadi ham bo'lsa, mashitda hozir o'zi yopamiz bo'ldi. Shunaqa. Boshqa hech qachon Doniyor bilan poyga tema ochmaymiz. Shu bilan shu o'yinni yutgan.